1000 so'm pul bo'ladi, haromlab olib ketishadida, 1 so'm pul bo'ladi, halollab olib ketishadi. Lekin boyagi halollangan 1 so'm juda katta narsa. Keyin bug'doy ekib, bug'doy kutsa bo'ladi yo arpa ekib, arpa kutsa bo'ladi. Kimdir arpa ekib qo'yib, hozir bug'doy o'raman deb turadiki, noto'g'ri narsada, yolg'onga aralashgan narsa bo'ladi. Ho'p, 2015, краска larni o'zi biladingizmi? Bilaman. Родной joyi kam ekan. 16. 16 ekan. Nechi ming so'rayapsizda? 70. Oh, balanda краска ko'proq ekan, jon aka. Bu narxlar olmaydi endi. Qochgan ham xudo deydi, quvgan ham xudo deydi. Baland aytib turibsiz. Qancha yurgan ekan boshi? 3 круг. 3 круг ka yaqin. 3 круг ka yaqin ekan. Qisqasi, oldi sotdi 10 million. Boshin endi xafa bo'lmang, bir ko'ringda. Shunday. Moshin asli narxini man sizga aytib o'tib ketsam, 55 millionlik moshin o'zi asli. Endi hozir dokument masalasi qiynayaptida. Dokument oldi sotdi deyapsiz, shunga sal qiyin bo'ladi. Mayda chuyda qilmayman, bo'ladi desangiz, bir narx aytaman. 50dan pastga bitami yo'q, oldi sotdi qila olaman. 50dan biror nima o'tib beraman desangiz, olaman. Qisqasi, sizni ko'nglingiz kelgan bitta guringda. Balandparvoz gap kerak emaski. Bu yoqqa odam yig'ib bir dunyo gapirganda na foyda yo'q. Bo'layotgan narsa haqida gaplashaylik. Aka, tushunishim bo'yicha, siz 50dan pastga berish ko'ngil yo'q. Man 50dan pastga olishman ko'nglim. Nechi pul bo'lsa bera olasiz? Oxirini ayting, elga aytamiz. Eshitaylik, siz eshitaylik. Man 46 million bo'lsa olaman. 10 million dokumentga ketadi, 66 million bo'ladi, 56 million bo'ladi olgan odamga. O'zi asli narxi 55 million bo'ladi. Chin yuring, agar generalni bera olsangiz, o'shanga 55ga to'g'ri keladi. Ismingiz nima edi, aka? Umid aka. Umid aka o'zi bir umid bilan keldingiz. Ikkinchi umid o'zisiz. Omon bo'ling, umidingizni yerga cho'ktirmoqchi emasman. Kelishtirib bering, mayli, olaman, aka. Man sizni, Umid aka, bu bilan yuragingizga g'ulg'ula solmoqchi emasman yo bir narxlarni sizni aldab qo'lingizdan olmoqchi emasman. Unaqa chunki niyatim yo'q. Bo'lsa olaman, bo'lmasa xafa bo'lmayman. Biror nima o'tib ayting, aytib ko'raman. Mayli, ko'p emas, hatto bir 50 ham deb ko'raylik, aka. Ishingiz hal bo'ladi sizni, Umid aka. Ha, yo'q, ha, akam, nari borsa 1 million dokumentga o'tib beraman deyapsizda. Oldi sotsa 1 700 000 bo'ladi. 2 million o'tgan taqdiringizga ham oldi sotsa, mendan nomer topib oladi desangiz, to'g'riroq bo'ladi. Endi примерно eng ko'p o'tganingiz bilan ham oldi sotisini qilib beradilar. 55 million ichiga oldi sotisida aytib ko'raymi? Har nada, aka, nomerini o'zlari qo'yib olishadi. Ho'p, 1 700 000 mi, 1 million, 1 700 000 mi, shunday bo'ladida. Oldi sotdi shundaymi hozir? 1 million, 1 700 000 mi, shunday. Ho'p, akalar, ko'ringlar, mana bu ham bir yaxshilikkada. Umid aka ham sotaman deb kelganlar. Oldi sotisini qilib beradilar. Kim olsa 55 million beradi. O'sha 55 million ichidan oldi sottisi ichiga bo'ladi. 10 kun davomida nomer topib qolishadi. 2016 Cobalt. Bu degani 53 300 000 so'mda, 53 million ham deylik. Ha, baraka bo'lsin. 53 million naqd pulga oluvchi bormi 16 Cobalt? Aka, Umid aka. Bang, qo'lni bering. Sizga bir yaxshilik qila qolay. Uning uchun siz ham maylini oxirigacha mayli deyishingiz kerak. Keling, mayli, o'zim olmaydigan narxga bir olib ko'raman sizga bir. Bo'lsin, bonus. Mayda chuyda qilmayman. Baravar, tekis. Kimdir olsa olmasa 50 million pul beramanda sizdan oldi sotdi qila olaman, aka. Bu degani 60 million so'rayapman degan, aka. 50 million naqd pul beraman, aka, sizga. 1000 so'm pul bo'ladi, haromlab olib ketishadida, 1 so'm pul bo'ladi, halollab olib ketishadi. Lekin boyagi halollangan 1 so'm juda katta narsa. Keyin bug'doy ekib, bug'doy kutsa bo'ladi yo arpa ekib, arpa kutsa bo'ladi. Kimdir arpa ekib qo'yib, hozir bug'doy o'raman deb turadiki, noto'g'ri narsada, yolg'onga aralashgan narsa bo'ladi. 50 million qishloqqa ham berib. Endi rizqda, aka, o'sha qishloqqa emas, shaharga nasib qilgandir. Obbo, shaharliklar 50ta olib qo'ydi deb borasiz qishloqqa. Qishloqqa ham bo'lmadi. Qishloqqa ham bo'lmadi, aka. Aka, qarang, aka, to'g'ri kelsa olaman, Umid aka. Mayli. Rozimisiz, aka? Baraka, Alloh barakali qilsin. Ho'p, akalar, обзор ini aytaman, agar kimgadir muhim bo'lsa, ko'rsin. Cobalt 2016, 1 yevro. Bu degani orqasi мясорубка bo'ladi, mexanizm bo'ladi, konditsioneri bor, konditsionercha ishlaydi, 3 круг ka yaqin yurgan. Родной joylarini aytib o'tib ketaman: tom, to'rtta стойка, oldi крыло, ikkita eshik, arqa kapotni usti родной turibdi, tagidan tekkan Nexia'mi, nimadir tekkan, arqa kapotda ham родной. Ho'p, 50 millionga olindi, akalar. 51 million bo'lsa sotaman. Oluvchi bo'lsa ko'rsin, оформление bo'ladi faqat. 2016 Cobalt. 51 millionga ichimizga oluvchi bormi, akalar, minaman degan? Dehqon odam bo'lsa ko'rsin. Qisqasi, Surxondaryodanman dedingizmi? Qayerdansiz? O'zimdan. Uzundan? Ha, omon bo'ling. Olgan narximni bildingiz. 50 million oldim. 1 million qo'yib sotaman. Qoladigan 1 millioningizga rozimisiz? Roziman. Xo'p, rozi bo'ling, aka.